Assalomu alaykum, do'stlar, muxlislar, подписчик lar, sog' omon yuribmisizlar? Ko'p vaqt bo'ldi. Avtosalonlari kelmadik. Gullenskiy ko'chada, do'stlar, bir avtosalon bor. Tashkent Motors. Adresini tushuntirib o'tadigan bo'lsak, перекрестие svetofor, svetofordan chapga bursangiz, ruhiy kasalliklar shifoxonasi. Arkamizda esa eski mashin bozor, do'stlar. Asa birgalikda обзор aytib o'tamiz. Hali o'zim ham girmadim. Xudo xohlasa, birgalikda yangiliklarni bilib olamiz. Layk ushadan chiqmasin, do'stlar. Bu topar mashinalardan. Nima deydilar buni? Dippal deymilar. Nima deydi? Jak deydi. Mashinalar bor ekan. Mikroavtobus ham bor ekan, do'stlar. Kelaverasa Tashkent Motors. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, xudoxo'misiz, salomatmisiz, jonimiz. Каждый demaydi. Do'stlar, elektromobil ham o'xshaydi bu yerda. Qarmang, брат. Bo'l bo'ling, tengmisiz? Ha, shukur, shukur. Kelaverdik, to'g'ri. Yo'q, gaplar yaxshi qilibsiz. Ha, do'stlar, avtosalonga keldik, shukur, shukur. O'zingiz? Bo'ladi, yuribmiz-ku sekin-sekin. Savdo Xalq bo'lib xizmatida. Xudoga shukur, yomon emas. Aksiyalar boshqa. Yangiliklar bor, брат. Xo'p, yangiliklarimiz ko'p. Aksiyalarni boshlab yuborganmiz, xudo xolasa, hamma mashinamizga ma'lum miqdorda 500 dollardan to 2,5 minggacha скидка lar ketyapti. Hisob. Hamma modeli. Hamma modelga qo'ldan kelgancha. Грузовой dan tap mikroavtobus и yengil mashina. Xuddi shunaqa. Xuddi Hisob. shunaqa. Qaysida boshlaymiz? Ichkaridan aytib chiqib ketamizmi? Ko'chadan aytib. Jakdan boshlaylik qani ya shu jakdan. Jack G7 oldinroq 265 million sotilgan edi. Hozirgi paytdagi narxi 253 million. 12 million скидка ketyapti. 253, 12 million скидка. Aha, shunaqa. Necha pozitsiyalari bor bundan? Xo'p, bularning pozitsiyasi bir xil. O'zbekiston bo'yicha kelganlarning hammasi bir xil pozitsiyada bo'ladi. U chetda, masalan, Rossiya uchun to'g'risi 360 kameraliklari bor. Ko'pchilik shuni solishtirib aytdi, 360 kameralik bormi dedi, lekin O'zbekistonda unaqasidan kelmagan. Bizda faqat bir xil pozitsiyasi kelgan. Bir model. Ha, bir xil. 12 million скидка. Shunaqa. 253 million. 253. Olish tartibi. Ava, 10% to'lasak bo'ladimi? 20% yoki Eng 15? kami agar bitta pasportda bo'lsa, eng kami 25%. 25% bilan to'lab olib ketsa bo'ladi. Ha. Agar oylik ish haqqilik bo'lsalar, 20% bilan ham olib ketsalar bo'ladi. Necha so'm bo'ladi u? Hisoblasak. Endi 20% 51 million shunaqa bo'ladi. Agar bitta pasportda bo'lsa agar 63 million kerak. 3 yil, 5 yil. 5 yilgacha. 5 yilgacha. Ha. Bu yo'q. Bundan chiqarib bilasizmi? Oylik to'lov necha so'm bo'ladi? Xo'p. Taxminan. Taxminan, ha? Taxminan agar oldindan 63 ni bersalar agar, u yo'g'i 190 kredit bo'ladigan bo'lsa, 5 yilga 5 million 800 dan. 5 million 800 har oyda to'laydi. Shunaqa. 5 yil. Shunaqa. Qisqacha обзор etsak, bu mashina Xo'p. to'g'risida aytib o'tsak. Mashinamiz 1,5 turbo motor, MPI, turbo bo'lgani bilan ham metan ham, propan ham 100% tushadi, и 100% gazda yuradi. Расход i 8,5 ko'rsatilgan benzinda, aytgandek benzin tanlaydi lekin. Iloji bo'lsa 91, 92. 80. Solish kerak, Ha, 80 tavsiya qilinmaydi aka. Tushunarli. Salondan ichki nelar bor bunda? Funksiyalari, shundan bir qisqa. Xo'p, salonlar aytib o'tsak. bo'lsa, unday nima qilsangiz agar, кожа salon bo'ladi. Так. Ikkita oldi обогрев lari bor, целый monitor, avtomat bo'ladi, avto hold lari bor aka. Спортивный. Pozitsiya bormi? Ha. Liftback. Lyuklari bor. Hisob. И orqasi ham anchagina keng. Saka diskinchik bunda, штамповка yoki sakami? Nimasi oddiy. Zapaska sang. Ha. Tushunarli. Запаска si oddiy nima variant. Bemalol metan qo'ygandan keyin ham aka normaligina joy qoladi. 253 million. Shunaqa. Qachon ochildi bu chegirma endi? Qurbon hayiti munosabati bilan. Hozir bu наличие bor, брат. Наличие. Xohlasalar oq, xohlasalar qora rangdan ham topib beramiz. Muammosi yo'q. Счёт справка bo'lib chiqqanmi? Счёт справка birlamchi. Birlamchi. Albatta. Birdan o'zlari nomlariga to'g'ridan to'g'ri chiqadi. Наличие bor. Наличие hozircha ikkalasidan bor shu yerda. Agar aytganimdek boshqa rang xohlasalar, xudo xohlasa Nukusda bor filialimiz, Buxoroda bor. Oldirib beramiz. Muammosi Narxlar yo'q. bir. Narx respublika bo'yicha bir. Hisob. Bu endi Jeep film bu. Ha, bu endi crossover varianti JAC GS6. Bu ham 1.5 turbo motor. Bu lekin GTI motor, shu uchun bunga уже metan tavsiya qilinmaydi, iloj bo'lsa propan. Tushunarli. 100 ga расход i lekin 7 litr. Ot kuchi nechamdi? 180. Yomon emas. Shunday. Nechta pozitsiyalari bor? Xo'p, bularning ham pozitsiyasi bir xil. Bu eng fulli, ya'niki 360 kamerasi ham bor, panorama, lyuk, слепой zona, hamma funksiyasi bor. Сиденья lar электронный, 3 kishini eslab qoladi, и sizga qarab o'zi moslashadi. Bu ham xuddi shunaqa ikkita oldi обогрев lik, спортивный кожа salon bo'ladi. Bundan 20 bor. Bular 330 million edi, hozir 315 million. 315 million. Shunday. Hisob. Bu Captiva 5 bilan solishtiraveramiz. Ha, Captiva 5 mi? Ha, uni narxi masalan 350 million adashmasam salonda. Bu 315 million. Lekin komfortligi anchagina. Uzr, bilmabmiz, брат. Captiva bilan solishtirasiz do'stlar yani. Shunday. Bolalar ham yomon emas, Humang, корейский. Ha. Kumho. Заводской 18lik balon almashtirish kerak emas, monitor nima qo'yish kerak emas, hamma narsasi tayyor. Dizayn ham cho'tka ekan. Bu liga o'xshab chiqarilgan, kechirasiz. Agar kechqurun nima qilsangiz agar. Endi hozir ko'rinadimi yo'qmi? Xuddi shunaqa yonib turadi agar. Mana do'stlar. Davom qildiramiz esa. Bunda значит скидка aksiya bor bundan ham. Bunga 15 million скидка ketyapti. Xo'p, Har xil rangda bor. Bu ham uch xil rangi bor. Oq, qora, xuddi shunaqa мокрый цвет. Hisob. Keyingi aksiyamiz katta aksiyalardan bittasi Bauga. Bu minivan, buni ko'pchilik уже biladi. Buni Rossiya qatnab yurganlar yaxshi taniydi. 9 kishilik B kategoriyaga haydasa bo'ladi. Xo'p, kapitan сиденья li bular. Bu avtomat variantimiz, кожа salonlik. Avtomat, ha? Ha, buni mexanika variantimiz ham bor. U material salonlik bo'ladi, lekin xuddi shunaqa joylashgan bo'ladi. Joylashgan joyi hammasi shunaqa bo'ladi. Hisob. Расход benzinchi bunda? Xo'p, bunda расход 10 tagacha. Bunda Benzin. расход 10 tagacha. Ikkilik атмосферный motor. Bunga metan, propan 100% qo'ysangiz bo'ladi. Перфорированный кожа ekan, ha? Shunaqa. Ha. Hisob. Mana do'stlar. 7 odam sig'adi, ha? Orqada 7 ta, 8 ta, 5 shofyor bilan 9 ta. Orqadagi eng oxiridagisi 3 talik. Keyin 2 ta, 2 ta. Narxi qancha endi buni? Xo'p, buni narxi 370 million edi. Hozir 345 million. 345 million. Shunaqa Kuchli. 25 million скидка ketyapti hozir bunga. Propan, metan qo'ysa bo'ladi. 100% bo'ladi, bemalol. Вид am дерзкий ekan, ha? Shunday. Toyota Alphard'dan ilhomlanib qilingan. Ha, shuni kopiyasi bu. Shunaqaroq, ha. Gap bo'lishi mumkin emas. Тонировка urilgan задний заводской. Yo'q, заводской emas, bular kompaniyamiz Ha, kuydirilganmi? Ha, bonus qilib beriladi har doim. Bizlarga mijozlarga maksimal qulaylik yaratish Ochilsa bo'ladimi? maqsadida тонировка larni qilib beramiz. Hisob. Tegmaydi. Tegmaydi. Ha, xo'p. Mana do'stlar. Oho. Pul ishlasam bo'ladi bunda, ha? Albatta. Hisob. Oq rangdan bormi? Oq rangi, qora rangidan bor. Oq rangidan oldirib beramiz agar kerak desalar agar. Servis masalasi nechikindi? Servis masalasi, xo'p, Toshkentda главный ofisimizda bor servis, keyin Buxoroda bor. Xorazmda xudo xohlasa yo'lga qo'yishni planlashtirib yuribmiz, nasib bo'lsa. Bormi sizga tegishlimi? Bu ham bizga tegishli. Changan BMW. Bu ham 175 million edi. Hozir 167 millionga tushirtirganmiz. Bunga ham 7 million скидка ketyapti. Bu elektromobil. Bir to'liq zaryad bilan 300 km yurib beradi. Bu asosan shahar ichiga yurishga qulay, taksichilik qilishga qulay. Uyda to'ldiraman desangiz agar 20 ming so'mga to'ldirsangiz bo'ladi. Shuni hisobida keling 250 km yurgan taqdirda ham menimcha 20 ming so'mga yomon emas. Hisob. Hozirgi paytdagi sharoitdan kelib chiqib metan ko'ryapsiz 5 ming bo'lib ketgan. Benzinlarning sifati o'ziga yarasha masalan, propan ham xuddi shunaqa. Buni pozitsiyalari bormi yo bitta bir Yo'q, bu ham pozitsiya? bir xil pozitsiyasi. Bir pozitsiya. Ha. Oynalar тонировка qilingan, bu ham kompaniyamiz tomonidan просто qilib qo'yilgan. Xohlasalar ruxsatini ham olib beramiz, muammosi yo'q. Oldindan тонировка sini ruxsatini olib beramiz. Hisob. Necha rangda bor bular, брат? Bular o'zi sanoqli qoldi, faqat shu oq rangidan qoldi. Bittasi. Ha, shu rangidan, shu pozitsiyamizdan qolgan. O'zi to'rtdan beshta qoldi. Если что, oldirib berasiz. Oldirib beramiz, muammosi yo'q. Так, puli necha dedingiz? 168 million. 168 скидка bilan. Shu скидка bilan. O'zi 175 edi. 175 168 ga tushdi. Tushdi, ha. Bagajchasi ham o'ziga yarasha kenggina. Tushunarli. Ajoyib. Нормальный. Shunday. Pul ishlasa bo'ladi. Albatta. Экономичный. Tokda yuradigan. Shunaqa. 300 kilometr yurib beradi. 168 million so'm. Bemalol kelib, to'lov qilib, сразу olib ketsalar bo'ladi. Kreditdan Hammasi. chiqarsa bo'ladi, Albatta, 40 million bilan kredit chiqarsangiz bo'ladi. 40 million. Eng kami bitta pasportda 40 million bilan kredit chiqarsa bo'ladi. Bu ham JAC M4. Avtomat varianti bu. Bu ham 8+1. Bunga ham скидка e'lon qilganmiz. 2,5 ming dollar hozir скидка ketyapti bunga. 2,5 ming dollar. Aha. Oldinroq 28,5 edi, hozir 26 ming dollar qilib qo'yganmiz. Bu ham 26 ming Qurbon dollar. hayiti munosabati bilan. So'm so'm endi bu, брат? So'mda 338 million. Oldinroq bu ham 370 milliondan ortiqroq edi narxi. Avtomat, do'stlar. Avtomat, 2 litr turbo motor. Oho, Orqasi пружин. Maydon borku bu. Gap bo'lishi mumkin emas ekan, do'stlar. Konditsioner, pechka, hamma Pechka, narsa. hamma vaji bor aka. Ana, do'stlar. Oo. Orqalari. Boy boy. Hisob. Дальний ham ketaveradida unda. Albatta. Lampochkalari bor. Yo'q, yili 23 buni. 23 mi? Ha, chunki bular 24, 25 yil hali kelgani yo'q. Aha. Наличие olib ketaverasiz. Xudo xohlasa, to'lovni qilishadi, olishadi, ketishadi. 2,5 ming dollar скидка. Xuddi shunday. M4 JAC, o'rtoqlar. Shaqadatib puldan sanab berasiz. Дальний, близкий ketaveradi. Turistlar ham qatnasa bo'ladi. Shundaymi? Shunday, bemalol. Turist qatnasa bo'ladi, Toshkent qatnasa bo'ladi, Rossiya qatnasa bo'ladi. Desa грузовой dan bir ko'ramiz, ang. Mayli. JAC грузовой. JAC J3. Bu 1.8lik motor. Yuk ko'tarishi 1 tonna 800 положено si, ruxsati. Lekin bu Isuzu kabinaga o'xshab ketadi. Shu uchun bemalol 5 tonnagacha ko'taradi aka bular. Солярка, benzin. Benzinlik variantimiz bu. Salonni bir ko'rsatamiz, do'stlar, ko'ringlar. Komfort. Albatta, konditsioner hamma narsasi bor. Aha, ya do'stlar. Hisob. Bortini размер ini aytib o'tsak, necha? Bortni Uzundan eni. uzunligi 380 ga 185. Mana тентовка lari bormi yo yo'qmi? Тентовка ligi yo'q, furgon varianti bor xohlasalar. Buni narxi 340 million. Тентовка li furgon variantimiz 353 million. Скидка necha bo'lib turibdi endi bunga? Xo'p, bularga ham 1000 dollar скидка ketyapti. Oldinroq 27 ming edi, hozir 26 ming dollar bo'lib turibdi. 26 ming dollar. Shunaqa. Nelar bormi variant olib ketish buni? Kredit, Bizada hamma mashinamizga kredit, naqd yoki pul ko'chirish orqali olib ketsa bo'ladi. Ya'niki 100% pul ko'chgandan keyin berib bilamiz. Рассрочка variantimiz lekin yo'q. Рассрочка yo'q, ha? Yo'q, hozircha yo'q. Tushunarli. Yomon emas lekin mashina. Hisob. JAC. Dizayn ham чёткий mashina ekan. Servis bor, muammo yo'q. Ha, xudo xohlasa. Necha kilometr berasiz endi? Yurishini. Garantiyami? Ha. Xitoydan kelgan mashinalarimizga hammasiga 1 yil yoki 20 ming kilometr garantiya berilyapti. Faqat bu jakimiz O'zbekistonda yig'ilyapti, Samarqandda yig'ilyapti. Hozir talab juda yuqori bo'ldi bunga. Bunga 3 yil yoki 100 ming kilometr garantiya beryapti zavod. O'zbekistonda yig'ilayotganligi uchun shunaqa garantiya beryapti. Qolgan barcha mashinalarimiz Xitoydan keladi. Xitoy bizga 1 yil yoki 20 ming kilometr garantiya beryapti. Bu китайский. Bu ham Xitoy. Deepalmi, no deyiladimi, Changanmi? Bu o'zimizni Tashkent Motors brendi ostida, ana TMB. Ha, Tashkent Motors. Ha. Bu Kamaz zavodida ishlab chiqarilgan aka. Labodan kattaroq 1.3lik motor, экономичный variant, eng arzon бортовой larimiz shular. Eng arzoni bu. Ha. Qanchalik скидка o'tiribdi endi? Bu 1300 dollar скидка ketyapti bunga. Oldinroq 15 300 ming edi dollarda, hozir 14 ming bo'lib turibdi. 14 ming dollar. Aha. Hisob. Necha tonna oladi dedingiz? Bu 1 tonna 200 положено si, lekin 2,5 tonna bilan ham bemalol yursa bo'ladi. Chunki O'zbekchilikda ketaveradi. Ha, ramalari ham usulini qilingan aka. Hisob. Metan qo'ysa bo'ladi. Metan, propan 100% tushadi. Ana, do'stlar. Без тентовки bang. Shunday. Bu o'zlarimizni сборка. Bular уже O'zbekiston. Samarqanddan yig'ilayotgan mashina. Bular o'sha Kia Bongo deyishadi, ko'pchilik biladi. Hyundai Porter xuddi o'sha narsa aka, faqat сборка уже Odi boshqacha yana. shunaqaroq. Mexanika. Mexanika, 5 Benzin. bosqichlik, ikkilik атмосферный motor. Расход necha ekan bundan benzin? Расход i 8,5 ko'rsatgan aka, 10 tagacha yeydi lekin. Benzin tanlamaydi, и metan propan 100% tushadi. Hisob. Metan propan 100% tushadi. Narxi necha dedingiz buni? Bularning narxi 248 million 640 ming so'm. Faqat shunga скидка miz yo'q. Sababi buni narxini zavod beryapti bizaga, ilojimiz yo'q. 248 million. 640 ming so'm. Ya do'stlar, наличие bor. Наличие hozircha bir dona bor, если что oldirib beramiz. Hisob. Muammosi yo'q. И buni 3 ta pozitsiyasi bor. Ya'niki бортовой, заводской тентовка lik и промтоварный. Будка qilib. Пассажирский yo'qmi? Полу, я имею в виду o'tiradiganlar bor. 5 kishilik заказ qildik. Zavodga aytildi. Xudo xohlasa, 1 oy, 1,5 oy ichida u yoqdan ham yangilik bo'ladi. Narxi necha bo'ladi, o'zgarish bo'ladi. O'zgarish albatta bo'ladi. Tushunarli. Baribir o'zgarish bo'ladi. Bu ham TM, o'sha boyagi TMni yakka balonligi bu aka. U qo'shma balon edi, bu yakka balonligi. Ikkalasi bir xil. Aha, tushunarli. Ha, bu двойной, bu одинарный. Xuddi shunaqa. Arkasi. Shunaqa. Pulida o'zgarish bormi? Bu 500 dollar arzonroq bunga nisbatan. 500 dollar arzon yuradi. Ha. Motorlari bir. Motor, размер, ko'rinish hammasi bir. Ha, do'stlar. Yana shunday modellar bor ekan Tashkent Motorsda. Bemalol kelib, xudo xohlasa, Ramazon oyi munosabat, Qurbon hayiti munosabati bilan, kechirasiz, скидка lar ketib turibdi, xudo xohlasa. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. И bu mashinamizga ham oldinroq 540 million edi, hozir buni ham 500 million qilib qo'yganmiz. 40 millionlik скидка ketyapti FAWimizga. Yangi paketmi bu? Bu paket faqat yili eski 23, 7,5 metrlik двухспальный variant. Счёт справка. 500 million. 500 million. Солярка. Солярка lik variant albatta. Metan qo'yilma. Yo'q, qo'ysa bo'ladi. Bormi shuni servis metan qo'yib berish ya bizlar qo'yamiz olgan odam? Bor, qo'yib beramiz, muammosi yo'q. Garantiyalik qo'yib beramiz. Faqat Toshkentda servis qo'yadigan gaz nimamiz Toshkentda. Agar yo'q, boshqa joyda qo'yaman desalar ham muammosi yo'q, bemalol. Bu холодильник Gaz emas bu, tushadi. to'g'rimi? Yo'q, обычный. Обычный furgon, ha. do'stlar. Paket Bermay. 500 million. 500 million. Hisob. Наличие bor ekan bu mashina do'stlar. Kelib olib ketaverasiz. Shunday, xudo xohlasa. Do'stlar, yana bir qator tanishtirib ko'rsatib o'tdik. Endi любой mashin по-любому qachon bo'lsam buziladi, to'g'rimi? Albatta, albatta. Buni servis etib turish kerak, запчасть i kerak bo'ladi. Запчасть sak bo'ladi. Запчасть da muammo yo'q. Ana yonboshimizdan shunday salon Montar yonida. запчасть mi? Shu yerda запчасть Ko'rsak bo'ladimi? Bemalol. Qani? Kelib ko'rsangiz bo'ladi. Xudo xohlasa, запчасть larni ham maksimalni taxlab qo'yapmiz. Assalomu alaykum. Original. Original. Bu yerda Jacklarniki bo'lmasa ham, bu yerda GMlarniki ham bor. Hattoki GM mashinalarni ham запчасть larni keltirib qo'yganmiz. Xudo xohlasa, bemalol kelib, nima kerak bo'lsa agar topib beramiz. Agar mabodo bo'lmasa, oldirib beramiz. Установка ham aytib berasizmi yo Yo'q, hozircha установка xizmatimiz Endi hozircha qo'yasizlar, yo'q. Ha. endi qo'yasizlar, yo'q. Nasib servis bo'lsa, agar nasib bo'lsa, shundan harakatga yuribmiz. Ya forlarim bor ekan do'stlar. Kelaverasizlar. Muammo yo'q dedi. Запчасть dan to'g'rimi? Запчасть da muammo yo'q, xudo xohlasa. Bir muammo bo'layotgani hozircha servis. Endi o'zimizda servis Xorazm bo'lmayotganligi uchun shundan qiynalib turibmiz. Hozir joy ko'rib yuribmiz, to'g'risi ustalar ko'rib yuribmiz. Xudo xohlasa, uni ham yo'lga qo'yamiz, sekin-sekin. Tag'lashtirasizlar. Nasib. Ya do'stlar. Qo'rqmay olaverasiz. Shunaqa. Garantiya и запчасть lar ham bor dedi. Xo'p, bu modellarimizdan agar mabodo boshqasidan ham kerak desalar, xudo xohlasa, bir kun yo 2 kunda oldirib ham beramiz. Agar o'zimizda bo'lmasa, rangi boshqa rang kerak bo'lishi mumkin. Undan muammo yo'q. Narximiz respublika bo'yicha bir xil. Masalan, shuni olish uchun boshqa viloyatga borishlari shart emas. Kelib shu yerdan ishlarni bitiradilar, shu yerdan mashinani olib ketadilar. Xudo xohlasa. Do'stlar, yana kelaverasiz. Telefon nomeringizni aytib bersangiz. Xo'p, telefon nomer 90lik 177 88 22. Shunda Telegram, WhatsApp hamma narsa bor. И 24 ga 7 xudo xohlasa xizmatdamiz. Kelaverasiz do'stlar. Tashkent Motors.